Hammaga salom, do'stlar. Men bugun mana shu umrani ko'rgandim. Kommentariyaga necha balligini yozib qoldiring va mana shu umraga like va obuna bosib qo'ying. Mana hozir chetlarni ham ko'rsataman. Mana qalay chiqqan. 10 balli sistemada yozib qoldiring, do'stlar. Va mana shu umraga like va obuna bosib qo'yinglar. Men buni zaryad foizi 40% da boshlagandim. Hozir men 2 soatlarga men buni ko'rdim. 30 foizim ketgan, do'stlar. Shu umrani qurishga 2 soat vaqtim ketgan. Buni bilmadim, endi like bosish uchun, obuna bo'lish uchun hammasini quradi deyishingiz mumkin. Lekin men buni sizlarga ko'rsatish uchun erinmasdan 2 soatlab qurdim, do'stlar. Iltimos, like va obuna tugmasini bosib qo'ying. Axir sizdan hech narsa ketmaydi-ku, to'g'rimi? Va rahmat like va obuna bosganlar uchun. Katta rahmat. Xayr.